Erta to'g'ri holatini bular yashirib kelgan erta to'g'ri holatini. Kim yashirgan? Yo'q, o'sha direktor, ma'naviyat direktor O'rinbosari yashirib kelgan. Yuzini kuchukday tirmalagan. Kuchuk, men kuchuk bo'ldim, kuchukday tirmaladim. Biza shu 5 yil mobaynida maktabimizning direktori Avizi Furqatni ko'rganimiz yo'q. Bu o'tdi, 52 millionni tarqatganlar, hech kimning xabari yo'q. Majlis qilib ham aytilmaydi. Bu e'lonam qilinmaydi. Yashirincha, yashirincha bu narsalar yanvar, fevralda 32 million tarqatilgan. Mart, aprel, mayning 22-siga borib 52 million tarqatilgan. Jami 82 million mi 87 million pul tarqatilgan. Avizi Furqat 26 soat dars bilan ta'minlangan. 1.45 medrusdan dars bermaydi. Oyliklar oyma oy yozib borilyapti. Erta to'g'ri holati dedingiz, 23-chi maktab Vijdon tumanida, to'g'rimi? Erta to'g'ri holati necha yoshda kuzatildi? 9-chi, 11-chi sinflarda bo'lgan. Bitta 9, ikkita 11 bo'lgan. 16 yosh bo'ladimi? 16, 17 yosh. Boshlang'ich sinf o'qituvchilarini tumandagi ichki ishlar xodimlari, tumandagi prokuratura Buxoro viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan faqat tazyiqlar yordamida tekshirishlar olib borildi. 1 sentyabrda har bir o'quvchidan 48 ming so'mdan pul terib olib, sinfni bezatdi. Xalq ta'limi bo'limlari, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi hamma narsani bila turib, ko'z yumib keldi shu ishlarga. Assalomu alaykum, hurmatli aziz prezidentimiz. Assalomu alaykum. O'zbekistonning barcha murabbiylari, ustozlari, assalomu alaykum. Maktab va maktabgacha xalq ta'limi vaziri Hilola Umarova. Assalomu alaykum, hurmatli Senat a'zolari, deputatlar. Men Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidagi 23-chi Umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi Zulxumor Rahmonova amonuna bo'laman. Men 40 yil mobaynida shu maktabda boshlang'ich sinf o'quvchilariga ta'lim tarbiya berib keldim. 2023 yil 4-5 aprel kunlari meni To'satdan ichki ishlar xodimi Murod Idiyev maktabimizda 2022 yil 12 oktyabr kuni Muxtor Fayziyev tuman xalq ta'limi bo'limi boshlig'i kelib yig'ilish o'tkazganlarida maktab tumandagi 23 o'rta ta'lim maktabining quyidagi rahbarlari o'ziga yuklatilgan vazifani lozim darajada bajarmaganligi uchun xizmat vazifasiga mas'uliyatsizlik bilan yondashganligi, maktab o'quvchisi tomonidan erta to'g'ri holatlari yuzaga kelganligi sababli maktabning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Safarov Nazirni o'z lavozimidan bo'shatdilar. Mana shu kundan boshlab 13 oktyabrdan boshlab boshlang'ich sinf o'qituvchilariga hech kun bo'lmadi. Boshlang'ich sinf o'qituvchilarini tumandagi ichki ishlar xodimlari, tumandagi prokuratura, Buxoro viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan faqat tazyiqlar yordamida tekshirishlar olib borildi. Tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri Muxtor Fayziyev, Buxoro viloyat maktab va maktabgacha xalq ta'limi boshqarmasini boshlig'i tomonidan bir necha marotaba
maktabda tekshirish uzatilib, boshlang'ich sinf o'qituvchilarini tazyiq ostida tekshirib keldilar. Mana maktabimizda rus tili fani o'qituvchisi Avizov Furqat rus tili fanidan 5-yanvar o'zlar direktorlik lavozimidan bo'shatilgandan keyin 5-yanvarda unga 26 soat rus tili darsi berildi. Shu 1 yil davomida to 25 maygacha Avizov Furqat rus tilidan 1 soat kirib o'quvchilarga dars bergan emas. Darsni turmush o'rtog'i Avizova Maya boshqarib boradi. Chunki u 9-10, 11 sinflarga dars beradi. Bu sinflarda o'quvchilar kam. 7-ta, 8-ta o'quvchi keladi. Hammasini Avizova Maya boshqaradi. Maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Avizova Nargiza boshlang'ich sinf o'qituvchilarini bir necha marotaba ustidan yozib turli tashkilotlardan murojaat qildi. Lekin o'zi 1-sentyabrda har bir o'quvchidan 48 ming so'mdan pul terib olib sinfni bezatdi. Yanvar oyida archa bayrami munosabati bilan archa bezaklari va archa olaman deb, archa o'yinchoqlari olaman deb ota-onalardan xohlagan pulini terib oldi. Yana qo'shimcha Alihbi bayrami o'tkarib, o'zi xohlagan pulini ota-onalarni yordamida o'z mablag'i evaziga shu ishlarni tashkil qildi. Maktabning maktabimizning 5 yil mobaynida Avizov Furqat maktabda direktorlik lavozimini olib bordi. Shu 5 yil mobaynida Avizov Furqat direktor bo'la turib maktabda soat 8 ga velik bilan keladi. 8 yarimda aylanib maktab atrofini velikni minib uyiga boradida shu bilan dars tugaydi. Hamma darslar tugab bo'lgandan keyin hamma o'z uyiga ketadi, lekin biza shu 5 yil mobaynida maktabimizning direktori Avizov Furqatni ko'rganimiz yo'q. Maktabda ota-onalarni farzandi uchun boshqa maktabga ko'chirishi to'g'ri kelsa, maktabda ota-onalar keladi, spravka kerak bo'ladi. O'zimizni yillik ish rejalarimizni o'zimizni o'quvchilarni sinfni yakunlagani bo'yicha baholar tabelini uning menejmeni hammasini imzolab, pechatlab Avizov Furqatni o'rnida ishini olib boradi. Shu 5 yil mobaynida uni menejmeri ana shu ishlarni bosh qosh bo'lib muhrlarni, pechatlarni, o'zi imzolarni, Avizov Furqatni o'rnida imzolarni olib bordi Amonova Gulhayo menejmeni. Lekin maktabdagi kasaba uyushma tashkiloti, xalq ta'limi bo'limlari, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi hamma narsani bila turib ko'z yumib keldi shu ishlarga. Zulxumor opa, o'sha 3-aprel kuni jabrlangan deb e'tirof etilgan o'quvchilar darsi bo'lganmi? Darsda hammasi bo'lgan. Qatnashgan darsda. Qatnashdi darsda. Sizdan boshqa o'sha o'quvchilarga kiradigan fan o'qituvchilari bormi? Bor. Ular o'sha 3-ta jabrlangan deb e'tirof etilgan o'quvchilarni sog'lig'idan shikoyat qilganini yoki ularni kaltaklanganini sezishganmi o'qituvchilar? Hech kim sezishmagan 20-aprel kunigacha. 3-apreldan 20-aprelgacha ular darsda qatnashgan, qatnashgan. Sog'lig'idan shikoyat qilmagan. Yo'q. Siz ham sezmagansiz, hech kim ko'rmagan. Demak, hozir men ekspert xulosasi bilan tanishib chiqaman. Ekspert xulosasida 3-ta o'quvchi o'sha 3-aprel kuni, ya'ni bir vaqtning o'zida 11:30 larda 3-ta o'quvchi kaltaklanganini aytdi.
Yani o'quvchilar ham aytdi, ekspert ham buni tasdiqlab, jarohat bor deb berdi. Ya'ni o'sha siz 3-aprel kuni 11:30 da o'sha 3ta o'quvchini bir vaqt o'zida urdingizmi? 11:30 dagi voqea emas, uniki 5ga ona tili darsim boshlandi. Bu o'quvchilar shu ona tili darsida tartibni buzdi, darsni buzdi. Tushunarli. Lekin men faqat ularga darsni buzganligi haqida otasiga, onasiga telefon qilib aytdim va o'ziga ogohlantirish berdim. Daraxtdan yomg'ir yog'ish natijasida daraxtdan tayirilib ketsang, javobgar kim bo'ladi o'qituvchi? Nimaga bu qiliqni qilasan, so'roqsiz? Tamam. Tartib buzishdi. Tartib buzishdi. Tartib buzishdi. Siz ularga qanday munosabat bildirdingiz? Ogohlantirdim. Urmadingiz. Urmadim. Gapirmadim. Tushunarli. Faqat ota-onasiga telefon qilib, ota-onasini ham ogohlantirdim, o'zini ham ogohlantirdim va darsimni davom ettirdim. Siz urmagan bo'lsangiz o'qituvchilarni, ularga nimaga kerak bo'ldi sizni ishdan bo'shatish? Maktabda 40 yil faoliyat yuritgansiz, to'g'rimi? Bundan oldin intizomiy chora ko'rilganmi sizga? 40 yil mobaynida har bir ota-ona shu bilimimni evaziga bitta oiladan 3ta farzand bo'lsa, 3chala farzandini ham o'zimni o'qitganman. Shunaqa ota-onalar talash edi, mani o'quvchimni, mani farzandimni Rahmonova o'qitsinlar. Tartib jihatdan ham, bilim jihatdan ham o'quvchi farzandim yaxshi tartibli, intizomli bo'ladi. Mani o'quvchilarim oliy ma'lumotli oliy o'quv yurtlariga kirib, hozir chiroyli chiroyli kasb egalari bo'lib ishlab yuribdi. 40 yil mobaynida bironta ota-onadan men munaqa holat ko'rmadim. Demak, o'sha o'quvchilarni kaltakladi deb siz javobgarlikka tortilgansiz. Bu mutlaqo noto'g'ri, to'g'rimi? Siz urmagansiz. Faqat buni Avizi Furqat direktorlikdan bo'shagandan keyin alamzada bo'lib shu ishni tashkil qildi. Avizova Maya, keyin Tilloyev Baxtiyor degan insonni ko'rganlar. O'sha Tilloyev Baxtiyor o'zi mana shu holatlarni bo'sh bilib uyushtirgan. Xo'p, ularni ishdan bo'shatilishiga sizning biror aloqangiz bormi? Yo'q, aloqam yo'q. Avizov, siz aytasizki, o'sha direktorligidan ketgandan keyin menga qasd qildi deb aytasiz, to'g'rimi? Nimaga sizga qasd qildi? Uni ishdan bo'shatilishiga sizning ishtirokingiz bormi, qandaydir aloqangiz bormi? Nimaga aynan sizga qasd qilishdi? Maktabimizni boshlang'ich sinf direktor o'rinbosari Yoshiyeva Guzal maktabga mana shu erta tug'ruq holatini bular yashirib kelgan, erta tug'ruq holatini. Kim yashirgan? Yo'q, o'sha direktor, ma'naviyat direktor o'rinbosari yashirib kelgan. Shuning majlisda Yoshiyeva Guzal buni eshitganda 12 oktyabr kuni ana shu Guzal hammaga tarqatdi deb Guzalni ustidan bular shikoyat yozdi. Kim? Avizi Furqat 61 ta yuqori sinf o'qituvchilari, fizika, matematika, ximiya, tarix, biologiyadan, huquqdan dars beradigan o'qituvchi 12 oktyabrdan 25 maygacha maktabda tinimsiz yoza-yoz boshlandi. Tushunarli. Qarang, erta tug'ruq holati dedingiz, 23 maktab G'ijduvon tumanida, to'g'rimi? Erta tug'ruq holati necha yoshda kuzatildi? 9-11 sinflarda bo'lgan. Bitta 9, ikkita 11 bo'lgan. 16 yosh bo'ladimi? 16, 17 yosh. 15. Bu bo'yicha ular yashirib yurishgan, to'g'rimi? Yashirib yurgan. Huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xabari bor. Bilgan, huquqni muhofaza qiluvchi organ bilganda, keyin tuman xalq ta'limi bo'limi mudiriga nima yuborgan? Taqdimnoma yuborgan. Shu taqdimnoma asosida tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri bu 3ta ma'naviyat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlariga hayfsan berib majlis o'tkazdida, shu majlisda hayfsan berib ishdan bo'shatdi. Mana shu bo'lgan voqeani xabardorisan. Shuncha payt shu holatni hech kim aytmagan, sen bilgansan, sen hammaga maktabga tarqatding deb Yoshiyeva Guzalni, bizani boshlang'ich sinf direktor o'rinbosari Guzalni ustidan 61 nafar o'qituvchi
25 maygacha yozish davom etdi. Prokuraturaga yozadi. Bizat prokuraturaga borib soat 12 gacha tushuntirish xati yozamiz. Prokuratura tugagandan keyin ichki ishlar chaqiradi. Ichki ishlarga boramiz. Soat 11-12 gacha tushuntirish xati so'rovnoma berib kelamiz. Shunaqa bizani maktabni ishi 25 mayga to'xtatildi. O'shangacha shu voqealar davom etdi. Faqat meni bitta aybim uka Yoshiva Go'zal hamsoyam onasi men bilan ingliz tili fani o'qituvchisi birga ishlaydi. Bizga 35 yildan buzi birga o'tirib, birga turib, kasal bo'lgan paytimda ular keladi, meni sog'lig'imdan xabardor bo'ladi. Ular kasal bo'lsa bordi, keldi qilib yaxshigina ishlab yuruvdik. Shu Go'zal bilan yurganim sababli men shu ularni tuzog'iga ilindim. Demak, o'sha direktorni sizga qasd qilishining sababi o'sha Yoshivani qo'shnisi ekanligingiz, u bilan yaqinligingiz, to'g'rimi? To'g'ri, ana shu. Men 2023 yil 1-apreldan 20-aprelgacha maktabda 4A sinfda o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib keldim. 40 yil mobaynida men bir nechta sinf chiqargan bo'lsam ham bironta o'quvchilarimga yo meni uyimni borib ishini qil, yo menga bir sovg'a salomlar keltir deb bironta nojiya harakat qilganim yo'q. Maktab rahbarlaridan ham biron marotaba bir hayfsan olib tanbih olganim yo'q. 2023 yil 1-apreldan 20-aprelgacha maktabning 5 yil mobaynida direktorlik lavozimini bajarib kelgan Avizov Furqat, uning turmush o'rtog'i Avizov, Avizova Maya, uning o'g'li, uning qizi mana shu rahbarlik lavozimidan bo'shatilgandan keyin menga maxfiy ravishda men o'zim bilmagan holda maxfiy ravishda mana shu nojiya harakatlar olib bordi. Ular 3ta o'quvchini chiroyli qilib tayyorlab, bittasini qo'lidan urgan ekanim, qo'li kuykargan ekan, bittasini qulog'idan urgan ekanim, bittasini yelkasidan urgan ekanim. Mana shu o'quvchilarim menga 17-18 aprel kuni shu ishlarni tuhmat qilib, meni 20-aprel kuni Idrisov Javhar mehnat shartnomamni bekor qildi. Shu kundan boshlab, 20-apreldan boshlab uyda bekorman. Meni 2 qaramog'imda voyaga yetmagan farzandim bor. Bittasi 3 maktabda 9 sinf o'qiydi, ikkinchisi prezident maktabida 9 sinf o'qiydi. Ularni sharoiti uchun, borib kelishi uchun, yo'l kiralari uchun albatta meni mablag'im yetishmayapti. Men qiynalib o'tiribman. Shu 40 yil mobaynida men biror marotaba ham 18 soat dars etkamni bajarib kelmaganman. Boshlang'ich sinf o'qituvchilari 12 soat, 13 soat, 14 soat dars bilan mana shu ishimizni davom ettirib kelyapmiz. 17 aprel kuni mana Idih Murod 1-chi G'ijduvon tuman 1-chi GOMga borib sizni ustingizdan o'quvchilar arz qilgan deb aytdi. 1-chi GOMga borsam meni o'sha sud qilishdi va men bunda hech narsa gapira olmadim. O'z fikrimni bayon eta olmadim. Meni 600 ming so'm shtraf qildi. Men o'zimni himoya qila olmadim, chunki bu narsani men tasodifdan birdaniga eshitib qolib, nima deyishimga ham
hayron qoldim. Sizni to'g'ridan to'g'ri chaqirib sud qilishdimi? Ha, 17-chi nimaga sudga borasiz dedi. 17-chi aprel kuni ertalab sudga borasiz dedi. Prosta bo'ldi shunaqa deyishdi. Ha. Undan oldin ish hujjatlari bilan tanishdim. Yo'q, men hech qanaqa ish hujjati bilan tanishmaganman. Abdusalim va Malika, Inoyatov Javohir va nima Munavvarlar 3-chi apreldan boshlab to 20-chi aprelgacha siroqsiz maktab keldi. Men bu narsalarni bo'lishidan xabarim yo'q. Ular maktab keladi, men darsga borib dars beraman. O'qituvchilar darsga kiradi, dars beradi. Dars yakunlagandan keyin men 4-4 yarimgacha o'tirib kundalik ko'mimni tayyorlayman. Turaman, kelaman. Bu narsadan men hattoki 4-chi sinfimda dars beradigan o'qituvchilar ham xabardor topmadi. Shu uchun o'sha sudga chaqirishdi, to'g'ridan-to'g'ri sudga sizdan so'radim, ish hujjatlari bilan tanishdingmi? Yo'q, mendan bormi deb. Mendan hech narsa so'ramadi. Ota-onalar ikki xil munosabat bildirdi. Biri Abdusalim va Malikaning onasi qo'lidan urdi deb bera ichki ishlarga yozma axborot bergan. Sudga boradi. Qo'lidan urmaganlar, katta tanaffusda ovqatlanib o'tirgan paytda urganlar. Inoyatov Javohirni otasi urmagan. Meni bachamni nimaga darsga kirdingmi, kirmadingmi deb yuzini kuchukday tirmalagan. Kuchuk, men kuchuk bo'ldim, kuchukday tirmaladim. Shunaqa ikki xil, uch xil munosabat bildiryapti ota-onalar. O'zi ota-onalarni o'zi nima qilishini bilmaydi, nima deyishini bilmaydi. Faqat buni Avizi Furqat, Avizova Maya, İdrisov Javhar, keyin Sarmijondan bitta shunaqa narsalarni uddabroyi, shunaqa narsalarni bilimdoni, hamma narsaga shunaqa bo'sh qo'sh bo'ladigan Tilloyev Baxtiyor degan odam bor ekan. Shu nima faoliyat bilan shug'ullanadilar? Faoliyatlarini bilmayman. O'sha Tilloyev Baxtiyor bilan tanish ham emasman. Ana shu insonni topganlar, shu inson orqali shunaqa ishlar bajarilib kelgan. Bo'sh qo'sh advokatmi? Advokatmi bilmayman, tanimayman ham, advokatligini ham bilmayman, nima ish qilishini ham bilmayman. Men u inson bilan tanish emasman. Tushunarli. U inson meni tanimaydi, men u kishini tanimayman. Protsessual tartib bo'yicha kimdir ustidan shikoyat qilib ariza berganda ish hujjatlari to'plangandan keyin, unga ayblov e'lon qilingandan keyin javobgar chaqirilib ish hujjatlari bilan tanishtirilishi kerak. Shart bu. Sudga chiqqandan keyin sudga ham so'rash kerak. Siz ish hujjatlari bilan tanishmisiz, tanishib chiqdingizmi, ko'rib chiqdingizmi deb sizdan so'rash kerak. Agar siz yo'q, tanishmadim desangiz, sud joyida qoldirilishi kerak. Lekin hozir siz aytishingiz bo'yicha meni to'g'ridan to'g'ri sudga chaqirishdi. Nima ish ochilganini ham bilmayman, ish hujjatlari bilan ham tanishmadim. Meni o'sha jarimaga tortishdi deb aytasiz. Bu menimcha protsessual tartibda buzilgan deb o'ylayman, chunki bu protsessual tartibda bunaqa yozilmagan. Siz tanishingiz shart bo'lgan. Advokat olishingiz, dalillar taqdim etishingiz, o'zingiz himoya qilishingiz kerak edi. Menimcha hozir siz ikkaklar jarima deb aytasiz. Menimcha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 52-chi moddasining 2-chi qismi bilan ayblangan bo'lsangiz kerak, menimcha. Ha. Zulxumor opa, 23-chi maktabda yana qanday noqonuniy holatlar yoki ko'ngilsiz holatlar yana yashirilgan? Ha, 23-chi maktabda 2022 yil bizaga direktor jamg'armasi degan narsa bor edi. Shu direktor jamg'armasi 4 aklatga bo'linib berilardi. Shu aprel may oyida direktor jamg'armasi 52 million, mayning 22-chi chislasida 52 million direktor va uni a'zolari tomonidan taqsimlangan. U ham bo'lsa kimga taqsimlangan? Yuqori sinf o'qituvchilariga taqsimlangan. 3 million, 5 million, 1.5 milliongacha. O'zi aslida qanday taqsimlanish kerak? O'zi aslida maktabda ish faoliyatini yaxshi olib borgan, viloyatda, tumanda, respublikada
ürün olup o'quvchilarni o'sha respublikaga, viloyatga chiqargan o'qituvchilarga bu mukofot taqsimlanadi. Bizni maktabda bir necha yildan buzi bu holat takrorlanib kelibdi. Mana shu direktor jamg'armasini taqsimlashda faqat xatoliklarga yo'l qo'yiladi. Direktor 4 million yo 5 million uni tevarak atrofidagilar 3 million, 4 million faqat meni ko'zim tushdi. Uka boshlang'ich sinflarda yo 300 ta yo 500 ta pul taqsimlanadi. Unga ham ikkitasiga yo uchtasiga. 300 ming so'm. 300 ming so'm yo 500 ming so'm. Bu o'tdi 52 millionni tarqatganlar hech kimning xabari yo'q. Majlis qilib ham aytilmaydi. Bu e'lon ham qilinmaydi. Yashirincha, yashirincha bu narsalar majlisda muhokama qilib, direktor yig'ilishida e'lon qilinadi. Lekin bizani maktabda bu narsalar e'lon qilinmaydi. Yana qanday yashirilgan holat? Keyin aprel oyidami, fevral oyida 32 million tarqatilgan ekan. Qaysi yil? Ana shu 2022-yil. Yanvar, fevralda 32 million tarqatilgan. Mart, aprel, mayning 22-siga borib 52 million tarqatilgan. Jami 82 millionmi, 87 million pul tarqatilgan. Lekin shu narsadan xabardor emas biza. Bu narsani birdaniga ko'rib qoldimda, keyin direktorga murojaat qildim, Avizi Furqatga, o'rtoq direktor. Mana Tuyroy mobaynida 82 million pul tarqatilgan. Boshlang'ichlardan 4 ta yo 2 ta o'qituvchiga 200 ming, 300 ming, 400 ming pul berilgan. Bizga ham mehnat qilib, bizani ham bera hissamiz bor dedik. Qanday javob berdi? Shu narsalarni kelishmovchiligi meni o'qqa tutdilar. Ha, siz haqiqat talab qilgansiz. Ha, men ana shu narsani ko'rdim. 8 mart bo'ladi. 5 ta 4 ta o'qituvchilarga sovg'a salom beradi tuman xalq ta'limi bo'limi. Hech kim bu narsani bilmaydi. E'lon qilinmaydi, kimga tarqatilganini ham bilinmaydi. 40 yil maktabda ishlagan bo'lsam, 2 marotaba sovg'a olganman. 2 marotaba profsoyuz tomonidan shu farzandimni sog'ligi yaxshi bo'lmaganligi uchun 10 mingga putyovka olganman. Shu 40 yil mobaynida olgan narsa mana shu 2 marta 10 mingga putyovka olganman. 2 marta sovg'a olganman. 40 yilda. 40 yil mobaynida boshqa narsani bilmaymiz. Shu bilmasdan bular yashirincha ana shunaqa ishlarni olib borgani uchun aytsak, kim bizaga zarba beradi. Tuman xalq ta'limi bo'limi mudirini Yoshiva Go'zal bilan apellyatsiyasi bo'ldi. Apellyatsiyada 5-sinfdan 11-sinfgacha dars beradigan o'qituvchilar 16 may kuni darsini tashab, ana darsini tashab, ana 16 may kuni darsini tashab, sinfini tashab, o'quvchilarni tashab soatda 9 ga apellyatsiyaga bordilar. Sudga. Lekin sudni chaqiruv qog'ozi bo'lmagan. Hech kim ularni kiritmadi. O'sha kuni 13 ta o'qituvchini 4 soat, 3 soat darsi va sinfi, sinf rahbarligi shunday qolib ketdi. Bunga 16 may kuni 2023-yil 16 may kuni sud qoldirildi. Yoshiva Go'zal bilan tuman xalq ta'limi bo'limi mudirini sudi qoldirildi-da Muxtor Fayziyevni 25 may kuni soat 10 ga deb sud e'lon qilindi. 25 may kuni hech kim darsga qaramagan, hech kim o'quvchilarga e'tibor bermagan 13 ta o'qituvchi darsini tashab, sinf rahbarligini tashab, bularni bilasizmi kim? 11-chi sinf rahbarlari, 9-chi sinf rahbarlari, 8-chi sinf rahbarlari. Fizikadan, huquqdan, tarixdan, ximiya, biologiyadan, asosiy fanlardan dars beradigan o'qituvchilar soati
9'ga ana shu Muxtor Fayziyevni sudiga 13ta o'qituvchi darsini tashab o'sha kuni chiqib ketdi ana. Ana bu 16-may kuni, bu 25-may kuni. Tushunarli. Lekin bironta tashkilot bularga jazo chorasi bermadi. Hattoki viloyat xalq ta'limi boshqarmasi Farruq Qurbonov o'zi tashkil qilib, o'zi uyushtirdi, ko'zini yumib jazo bermay kelib o'tiribdi. Ha, Avizi Furqat shu rus tili fani o'qituvchisi yanvardan maygacha 26 soat dars berdi sinfga, 11-chi sinflarda. 9-chi, 10-chi, 11-chi sinf o'quvchilari maktablarda Salimov bilan Sulaymonov dars olib boradi. Hamma o'quvchilar o'sha Sulaymonovni darsiga, Salimovni darsiga boradi. Maktabda bo'lsa 8-ta, 9-ta o'quvchi qoladi bitta sinfda. Lekin Avizi Furqat 26 soat dars bilan ta'minlangan 1.45 minut rus tilidan dars bermaydi. Oyliklar oyma-oy yozib berilyapti. Bunga qaysi tashkilot biron chora ko'rdi? Hech qaysi tashkilot, hatto maktab direktori ham, maktabni profsoyuz tashkiloti ham ko'z yumib keladi. Mana nimaga bu holatga tushirdilar? Maktabning 5-yanvardan direktorimiz Idrisov Javhar maktabda ana shu direktorlik faoliyatini olib bordi vaqtinchalik. Bu Idrisov Javhar oliy ma'lumotli Buxoro texnologiyalar institutini mashina va mashinalarni ta'mirlash, rekonstruksiya qilish bo'limini tamomlagan ekan. Qaysi yo'llar bilan o'rtoq prezidentimiz, o'rtoq vazirliklar, senat a'zolari, deputatlar sizlardan iltimos qilib so'rayman. Maktabni buzilishiga asosiy sababchi turli tashkilotlarni, turli joylarni bitirib kelayotgan va bunga bir oy, ikki oy malaka oshirish institutiga borib diplomini boshqadan taxlab maktabga kirib ana shunday noxush holatlarni yuzaga keltirib chiqaryaptilar. Mana Idrisov Javhar 5 yil Buxoro viloyat oziq-ovqat va yengil sanoat institutiga o'qigan, u o'qituvchi lavozimida emas, u mashinalarni ta'mirlash va remont qilish bo'limini 5 yil mobaynida o'qigan. Lekin maktabda ishga kirib ana shu Muxtor Fayziyev unga direktorlik lavozimini berdi 5-yanvardan to 25-yanvargacha mana shunaqa noxush holatlarni keltirib chiqardi. Demak, va o'zi yo'nalish to'g'ri kelmaydi. Yo'q, yo'nalish to'g'ri kelmaydi. Demak, yo'nalish to'g'ri kelmaydi. Boshqa fandan dars beradi. O'zini mutaxassisligi bo'lmagan fandan dars olgan 26 soatlab, to'g'rimi? Dars olgan va uni direktor lavozimida tayinladi Muxtor Fayziyev shu direktorlik lavozimini shu 5 oy mobaynida ana shu maktabni noxush holatga keltirdi. Mani 20 aprel kuni mehnat shartnomamni bekor qildi. O'qituvchilarni darsiga, o'quvchilarni darsiga umuman e'tibor bermaydi. Sinflarda o'quvchi yo'q, e'tiborsiz qaraydi. Mana 16 aprel kuni, 16 may kuni, 25 may kuni o'zi bo'sh bo'lib 25ta o'qituvchini apellyatsiyaga etdi. Ana o'zi maktabning ingliz tili fani o'qituvchisi Karim va Olyani dars berib o'tirgan paytida tekshirmagan, Karim va Olya darsda bo'lmagan deb Karim va Olyaga hayfsan berib uni bir kun ish haqqisini tushirgan, u lekin u ingliz tili fani o'qituvchisi darsda bo'lgan. Mana shunaqa holatni chiqargan.
O sudga berdi Karim va Oliya suddan yutib chiqdi 650 ming so'm Idrisov Javharni ishtirof qildi. Hurmatli Senat raislari, hurmatli deputatlar, xalq ta'limi vaziri Hilola Umarova, prezidentimiz, otaxonimiz, xalq kimga ishonadi? Siz aziz prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga ishonadi. Men shu narsani iltimos qilardimki, meni o'z lavozimimga, yana o'sha darsimga qaytishimga yordam bersangiz. Hilola Umarovani oldariga vazir deb 3 marotaba bordim. 28 aprel kuni bordim. Qabul qilmadingiz. 5-6 iyul kuni bordim. Qabul qilmadingiz. 20 sentyabr kuni bordim. Umid bilan bordim, lekin qabul qilmadingiz. Katta brashuralarda qabul kuningiz e'lon qilingan, lekin Hilola Umarova sizdan iltimos, nima uchun mulzam, xo'rlangan o'qituvchilarni qabul qilmaysiz? Menga qaytadan tekshiruv o'tkarib, meni o'z lavozimimga tiklashimga yordam berishingizni so'rayman.